Jo'rabek polvon, aziz do'stlar. Ibrohim hoji akamizning braslet nomzodlari bilan 1 million so'mga tashladi. Omon bo'lsin. Piyoda hushyor bo'ling, ey yosh yigit, orqangdan ot kelyapti. Hushyor bo'l. Laziz aka таможня dan ham 500 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Laziz aka таможня dan. Ona Ma'murxon Eshonbo, mahkam bo'ling, ko'tarildi yuqoriga. Ma'murxon Eshonbomiz kelyapti yuqoriga, halollaysiz, poklaysiz, qani Eshonbo, mahkam bo'ling. Halol. Omon bo'lsin Ma'murxon Eshonbomiz. Ma'murxon Eshonbomiz, aziz do'stlar. 1 million so'm solim berasizlar. Qarsak bormi? Qarsak olqishlar Ma'murxon Eshonbomizga. Ma'murxon Eshonbomiz otlayding. To'rtko'ldan Usmon aka Sattorovning e'tibor nomzodlari bilan, Usmon aka Sattorovning e'tibor nomzodlari bilan Ma'murxon Eshonbomiz omon bo'lsin. Ma'murxon Eshonbomiz Usmon aka Sattorovning e'tibor nomzodlari bilan tashladi, omon.